Va bugun men bilan Notch Pro. What's up hammaga masiylasizlar, Crash bilan Notch Pro YouTube kanalidasizlar. Bizning YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Короче, bugungi videomizda biz sizlar bilan Crash bilan reaksiya beramiz. Hamma bo'lsa paynali. Videoni boshlashdan avval like, subscribe pastga kalla qo'yib qo'yinglar, chunki yaqinda Crash 3 ta bo'ladi, men bo'lsa birga bo'laman. Hamma bo'lsa paynali. Короче, obunachilar. Biz Notch Pro bilan shu Crash Simulatorda 10 ta videosini ko'ramiz. Esi buni hisoblamaymiz hozirgina. И biz 10 balli sistemada baholaymiz. Просто takka baholaymiz, obunachilar ko'ramiz. Qaysi edit zo'r chiqdi. Давай, masalan 1 2 3 boshladik. Like, конечно, Notchda aytganini qilib qo'yinglar. Подписка ham bo'linglar. Birinchi video. Ama честный baholaymiz Notch. Короче, bitta hozir X5 marta Tesla ham bor edi. No, to'g'risi editni ma'nosidan tushundim. BMW edit qilgan. No, to'g'risini aytaman, no, videoni ma'nosi yemabdi obunachilar. O'sha videosi ma'nosi, videoni ma'nosi yemaganligi uchun men 10 dan 7,5 beraman. Да, obunachilar, Bu ham o'shanga ko'p. Men bu editga kamida 8 beraman, normal endi. BMW Mercedes qilib ajratmaymiz, честный baholamiz. Video yaxshi. No, no, Crash Simulatorda obunachilar, mashina qanchalik sekinroq yursin. O'sha obunachilar. Keyingi editimiz. Buscando a fachada, gatinha rebola na vibe acelerada. No cara, cara. Obunachilar, bu 10 dan 9 qo'yaman. Obunachilar, no, Ma'no hozir- bor, ma'no No, yo'q. ma'no bor, obunachilar hozir bu editdan kech qolib qolyapti-da, real hayotdagi editdan. No, nimasi bu? No, men bunga 10 dan 5 qo'yaman. Ya, menga yoqmadi uncha-muncha. Keyingi edit. Ma'no tushunarli. Ma'no ham tushunarli, obunachilar. Men bu Masalan, videoga 10 dan 9 qo'yaman. No, obunachilar, men buni 10 dan 8 qo'yaman. No, fonk yemabdi, to'g'risini aytaman. O'sha fok yemaganligi uchun men 10 dan 9 qo'ydim. Bo'lmasa 10 dan 10 qo'yardim. Bo'lmasa keyingi video. Bu nechinchi edi, Notach? Top 3. Uchinchi bo'lsa, uchinchi. Да, uchinchi videomiz ekan. Keyingisi. Bugatti Chiron, Okey. ultra grafika. Grafikasi bitiradi. Kompyuterda emas. 10 dan 10 обычный do'stlar. 10 dan 10. 10. Ikkalamizga ham 10 dan 10. Hozircha lider shu. Like ham bosib qo'yamiz. Like ham bosamiz, конечно. Вообще четкий do'stlar, hozir bu Bugatti 400 da o'tadigan darajada emasda bu do'stlar. Nimadir qilib 400 ga chiqaribdi obunachilar. Ё-моё. Qani masalan keyingi video. Beshinchi video. Meni esa savolda obunachilar, men ma'noga 10 dan 7 qo'yaman. Men ham 10 dan 7 qo'yaman. Ma'no yes. Yaxshi, keyingisi. 6. Oltinchi video. Aa, okey, bu video Manga esinglarda bo'lsa yoqdi. Crash qilgan, Crash qilgan bu videoda. Oldin qilganman. Nice. All very. Obunachi 10 dan. 10 dan 2 do'stlar, 10 dan 2. Nochda. 10 dan 0. To'g'risi video ashulasi qo'ying, zerikarli No, obunachilar. ashula ham, yo'q, yo'q, ashula ham yo'q birinchidan. No, qanaqadir yemagan, nima, ya'ni misol uchun. Yoqmadi menga, yoqmadi. Fizika bilan 7 mingta bor qanaqasi. Vau deb yozishibdi. Keyingi video nechinchi edi bu? 6mi? 7 No, 5. Mana, Qatyapti-yu o'yin. What the fuck? Yemagan edik. No, mashina, mana bu No, mayli harakat qilibdi 10 dan 6. 10 dan 7. 6 No, 7. Videoda o'g'irlagani bilinyapti do'stlar, men buni oldin ko'rganman chunki. Xullas, men 10 dan 7 qo'yaman. Men 10 dan 7. Yaxshi obunachilar. Aynan. Bu harakat qilibdi. No, school edit yemabdi, school yemabdi. Keyingisi. Eu vou te Olti, fuder, sakkizinchi video. Mina linda BMW safadinha, sotyapti. arregaça esse bumbum. Vai, aquece, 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 aquece. To'g'risini aytaman, 10 dan 0. 10 dan 0. Yo'q, Yoqmadi. Ma'no ham yo'q. Biz school edit ko'ryapmizmi yo просто так video ko'ryapmizmi savolda. Keyingisi, let's go. Top 8. Qizlar. To'qqizinchi video. No da, bu biz. Boys. Really? Like bosamiz-da, obunachilar. 10 dan 10 qo'yaman. 10 dan 10. Yaxshi, zo'r. Chunki edit yegan и mana to'g'risini aytadigan bo'lsam, Cinema Chesney Shunaqa minadi. Politsiyani oldiga kelganda man doim mashinalarimni nima qilmaslik uchun sekin yur deyman. Militsiyani oldiga keladi, sekin yuradi. Tez yurishga qo'rqadi, sal yuragi bo'shroq seniman. Tez yurib yuborsa, mashinalarim itariladi. Tezga bo'ladi. Yaxshi, oxirgi videomiz. Ya bu buni hisoblamaymiz. Chunki u biz chet ellarni ko'rmayapmiz, haqiqiy real ko'ryapmiz. 10dan 5 qo'yaman. 10dan 6. Chunki hamma mashinalarda sharing qiladi, ya'ni ulashadi. Edit chekka chiqib qoldi obunachilar. Keyingisi. Nechisi degan Va bu oxirgi, oxirgi. Bundan keyingisi oxirgi bo'ladi. Ha, men buni sinab ko'rganman, obunachilar. Mana hozir ekranlarda turibdi. Mana cheksizlik sari degan video turibdi mana shu yerda. Mana shuni ko'ringlar, qanday tushishni o'rgatmaganman. Mana o'rgataman. Shunday yurib, kartani oxirigacha borib, shu mana oxirigacha borgan. Ay, oxirgi videomiz ham bugunga. Okey, qani. Hop. Yana biz sizlar biling. Mantiq 10dan 2 вообще yoqmadi. 10dan 1. Всё, bo'ldi. Bizani top 10talikdan video videoga reaksiya berishimiz tugadi va bizaga Mana eng obunachilar, shu ekranda ikkita video yutdi mana. ko'p top 10talikdan kirgan shu ikkita yoqdi, qolganlari Yoqmadi. Obunachilar, biza qisqagina video qilgan bo'lsa ham, sizlar like bilan подписка ni ham. Yaqinda bizadan video chiqib bo'ldi уже. Hoziroq o'tib like bosib qo'yinglar. Biza Crash bilan Minecraft o'ynab survival qildik. Hoziroq like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. От души 1Kga yetib qoldik ozgina. Давай, 1K bo'lganimizda sizlarga либо jo'natamiz. Shuning uchun like isbatga bersak, kala qo'yib qo'yinglar. Bo'pti, bo'lmasam obunachilar. Sobir nomon sizlar bilan Crash va Notish Bro. Ciao!